Skoch mana yerda yotibmi, men oqtarib yotibman. Choynakmi bu, eski choynak? Nima qilar ekan bu eski choynak kir bo'lib ketibdi? Nima balo qilar ekan bu choynak, eski choynak? Ozodlik. Astag'firulloh, astag'firulloh. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh. Kimsan sen? Men shu chiroqning quliman. Tila uchta tilagingni bajo keltiraman. Rostdan jinmisan? Jin ertaklarda bo'lardi-yu. Uchta tilagimni bajarasan. Unda eshit birinchisini. Dunyodagi eng chiroyli inson men bo'laman. Tilagingni bajo keltiraman. Faqat bir shartim bor. Shogirdlaringda sendan 10 barobar ko'p bo'ladi. Men nima tilasam, shogirdlarimda 10 barobar bo'ladi. Ha, mayli, mayli, roziman. Birinchi tilagimni bajar. Bajariladi. Oynaga qara. O! Endi ikkinchi shartim. Hisobimda million dollar bo'lsin. Bajo keltiraman. Счёт ingga qara. O, pul tushdi. Endi uchinchi shartimni eshit. Uchinchi shartim shu, ozgina yurak xuruji bo'lsin. Bajo keltiraman. Voy, bilan. C'est quoi la plaque, Marie, ça de quoi.